Assalomu alaykum, aziz ota-onalar. Mening bilimga chanqoq o'quvchilarim. Navbatdagi o'zbek tili darsiga tayyormisiz? U holda boshladik. Qadrli bolajonlar. Darsimizni boshlashdan avval o'tgan mavzularni takrorlab olaylik. Doskada yozilgan gaplarni o'qing. Va ulardagi kishilik olmoshlar ostiga to'g'ri chizib chizing. Men futbol o'ynashni yaxshi ko'raman. Bu gapda men olmosh juda yaxshi. Keyingi gap. Biz bo'lajak vatan himoyachilarimiz. To'g'ri, bu gapdagi kishilik olmoshi biz. Juda yaxshi. Keyingi gap. U juda ko'p kitob o'qidi. To'g'ri, bu gapdagi kishilik olmoshi u. Afarin. Navbatdagi gap. Ular bog'da ko'chat o'tkazdilar. Juda yaxshi. Kishilik olmoshi ular. Afarin. Endi esa bolajonlar doskadagi topshiriqqa e'tiboringizni qarating. U yerda paydo bo'lgan so'zlarni shaxsi va soniga qarab jadvalga yozing. Demak, bu yerda 3 ta shaxs, son, birlik, ko'plik. Siz 2-chi shaxs, ko'plik. Biz birinchi shaxs ko'plik. U 3-chi shaxs birlik. Ular 3-chi shaxs ko'plik. Sen 2-chi shaxs birlik. Men birinchi shaxs birlik. Afarin bolajonlar. Aziz o'quvchilar, endi esa bugungi mavzuni yozing. Kishilik olmoshlarining kelishiklar bilan turlanishi. Darsning maqsadi. Kishilik olmoshlari haqidagi bilimlarni takrorlaymiz. Kelishiklar bilan turlanishini o'rganamiz. Olgan bilim va ko'nikmalarimizni mashqlar ishlashda qo'llaymiz. Darsning shiori. Bilmaganni so'rab o'rgangan olim, orlanib so'ramagan o'ziga zolim. Aziz o'quvchilar, doskadagi jadvalga e'tiboringizni qarating. Kelishiklar nomi, so'rog'i, birlik, ko'plik. Bosh kelishik kim so'rog'iga javob bo'lyapti? Birligi men, sen, u. Ko'pligi biz, siz, ular. Qaratqich kelishigi kimning so'rog'iga javob bo'lyapti? Mening, sening, uning. Ko'pligi bizning, sizning, ularning. Tushum kelishigi so'rog'i kimni? Birligi meni,
seni, uni, ko'pligi, bizni, sizni, ularni. Jo'nalish kelishigi, so'rog'i, kimga, birligi, menga, senga, unga, ko'pligi, bizga, sizga, ularga. O'rin payt kelishigi, so'rog'i, kimda, menda, senda, unda, ko'pligi, bizda, sizda, ularda. Chiqish kelishigi, so'rog'i, kimdan, birligi, mendan, sendan, undan, ko'pligi, bizdan, sizdan, ularda. Juda yaxshi. Birinchi bosh kelishik. Demak, bu kelishikda kishilik olmoshlari kim? Savoliga javob bo'ladi. Va unda olmoshlar men, sen, u birlikda. Ko'plikda esa biz, siz, ular bo'lib hisoblanadi. Masalan, men o'quvchiman. U kishi nonvoy edi. Ular jajji oshpozlar. Juda yaxshi. Qaratqich kelishigi. Bu kelishikda kishilik olmoshlari kimning savoliga javob bo'ladi va unda olmoshlar mening, sening, uning birlikda. Ko'plikda esa bizning, sizning, ularning bo'ladi. Masalan, mening qalamim. Uning sevimli qo'g'irchog'i. Bizning maktabimiz. Juda yaxshi. Navbatdagisi tushum kelishigi. Bu kelishikda kishilik olmoshlari kimni savoliga javob bo'ladi va unda olmoshlar meni, seni, uni birlikda, ko'plikda esa bizni, sizni, ularni. Masalan, Balajon, meni doim yuvib yur. Keyingi rasm. Seni yaxshi ko'raman, ona. Navbatdagisi, ularni hech qachon unutmaymiz. Juda ham yaxshi balajonlar. Navbatdagisi, jo'nalish kelishigi. Bu kelishikda kishilik olmoshlari kimga savoliga javob bo'ladi va unda olmoshlar menga, senga, unga birlikda, ko'plikda esa bizga, sizga, ularga bo'ladi. Masalan, menga kichik sovg'a qilishdi. Navbatdagi rasmimiz. Bizga muzqaymoq olib bering. Navbatdagisi, unga yaxshilab qarang. Juda ham yaxshi bolajonlar. Navbatdagisi, o'rin payt kelishigi. Bu kelishikda kishilik olmoshlari kimda savoliga javob bo'ladi va unda olmoshlar menda, senda, unda birlikda. Ko'plikda esa bizda, sizda, ularda bo'ladi. Masalan, menda ko'p o'yinchoqlar bor. Keyingisi, senda shunday ko'ylak bormi? Navbatdagisi, bizda turli mevalar bor. Juda yaxshi. Navbatdagisi, chiqish kelishigi. Bu kelishikda kishilik olmoshlari kimdan savollariga javob bo'ladi va unda olmoshlar mendan, sendan, undan birlikda, ko'plikda esa bizdan, sizdan, ulardan bo'ladi. Masalan, Nasiba
bizdan kitob sotib oldi. Navbatdagisi. Undan avval navbatda turgan edim. Barakalla bolajonlar. Endi esa mening aziz va bilimdon o'quvchilarim, o'rganganlarimizni amaliyotda qo'llashni boshlaymiz. Kitobimizning 79-sahifasidagi 230-mashqqa e'tiboringizni qarating. Kishilik olmoshlarini aniqlang va qaysi kelishik bilan turlanganini ayting. Aziz o'quvchilar, bu vazifani uddaladingizmi? Juda soz. Unda keling, javoblarimizni solishtiraylik. Qushda mehr uyg'ondi. Qizg'anish bilan yondi. Kel esa ustimga chiq. Mening qanotimga chiq. Bir nafas o'ltirgin jim. Bir nafas ko'zingni yum. Men kuyinga yarayin. Seni olib borayin. Barakalla. Demek mening, seni, men. Demek bular mening birinchi shaxs birlik qaratqich kelishigi, men birinchi shaxs birlik bosh kelishigi, seni ikkinchi shaxs birlik tushum kelishigi. Juda yaxshi bolajonlar, ofaring. Barakalla. Bu topshiriqni a'lo darajada uddaladik. Hozir esa dam olish daqiqasini o'tkazamiz. Bolajonlar, endi esa kitobimizni 79-sahifasidagi 231-mashqqa e'tiboringizni qarating. O'qing. Ajratib ko'rsatilgan otlarning o'rniga shu otlarni ko'rsatadigan olmoshlarni qo'shib ko'chiring. Keling endi javoblarimizni tekshiramiz. Latifjonga dadasi chana olib kelib beradi. Quvonchdan Latifjonning boshi ko'kka yetay deydi. Latifjon boshida ancha qizg'anchiq bo'ldi. Shuning uchun chanada bitta Latifjon uchadi. Demek, uning u ofarin. Mashqni keyingi qismi. Boshqalarni chanaga yaqin keltirmaydi. Unga birovni qo'li tegsa, chanani ko'tarib uyiga chopadi. Latifjonning dadasi o'g'lidagi bunday qizg'anchilikni payqaydi. Uning ofarin bolajonlar, sizlar ham shunday javoblarni berdingizmi? Barakalla. Endi kitobimizni 80-sahifasidagi 232-chi mashqqa e'tiboringizni qarating. Nuqtalar o'rniga qavs ichidagi so'roqlarga mos kishilik olmoshlarini qo'yib, gaplarni ko'chiring. Endi tayyor bo'lsangiz, javoblarimizni tekshirib olamiz. Gulchehra darslarini doim puxta tayyorlaydi. Shuning uchun kim a'lochi o'quvchi? Kimning bog'ida har xil gullar ko'p? Shuning uchun barakalla u bizning ofarin.
o'qituvchi Karimni doskaga chiqardi. Kimdan o'tilgan darsni so'radi. Kim yaxshi javob berdi? O'qituvchi kimga 5 baho qo'ydi va kimdan xursand bo'ldi? Undan. U unga undan barakalla. Qarang, o'qituvchi Karimni doskaga chiqardi. Undan o'tilgan darsni so'radi. U yaxshi javob berdi. O'qituvchi unga 5 baho qo'ydi va undan xursand bo'ldi. Barakalla. Ofarin. Bolajonlar, endi diqqatingizni 80-sahifadagi 233-chi mashqqa e'tiboringizni qarating. Ko'chiring. Kishilik almashlarini aniqlang. Agar tayyor bo'lsangiz, javoblarimizni solishtiramiz. Donolar hikmatidan. Abu Ali ibn Sino davolayotgan kasallarga bunday der ekan. Biz uch tarafimiz. Men tabib, sen kasal, u kasallik. Agar sen men tarafda bo'lsang, u yengiladi. Agar u tarafga o'tib qolsang, ikkingni yengishim qiyin. Barakalla. Demek, biz, men, sen, u, sen, men, u barakalla. Endi esa bugungi darsda olgan bilimlaringizni tekshirib olaylik. Boshqartirmani yeching. Diqqatingizni doskaga qarating. Vazifangiz o'sha berkitilgan kishilik almashlarini aniqlash. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. U, ular, unga, men, siz, bizni, menga, seni. Ofarin bolajonlar. Endi quyidagi topshiriqqa e'tiboringizni qarating. Doskada paydo bo'lgan kishilik almashlarini to'g'ri kelgan kelishikka tushirib yozing. Bu vazifani bajarishda kelishik qo'shimchalariga diqqatingizni qarating. Vazifa tushunarli bo'lgan bo'lsa, boshladik. Menga jo'nalish kelishigi, bizdan chiqish kelishigi, sizning qaratqich kelishigi, uni tushum kelishigi, ular bosh kelishigi, seni o'rin payt kelishigi. Barakalla bolajonlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Ustozingizni bergan vazifalarni o'z vaqtida bajarib turing. Aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi o'zbek tili darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi dars orqali uchrashguncha sog'-salomat bo'ling. Ustozingizni bergan vazifalarini o'z vaqtida bajarib turing.